Ya'ni xotinimga 100 ming bergan kunim kamida 3 million pul topaman. Hayron qolaman men. Lekin ayolimga mana shu mehr ko'rsatib, misol kartasiga pul tushirib qo'yamanmi, undan tashqari qo'liga, "Men senga eshik ochganingga, choy damlamaganingga, kiyimlarimni yuvganingga pul bersam, Alloh baraka beradi menga g'oyibdan." Keyin muqaddas kitoblarda ham yozilgan, ayolingizga, ahli ayolingizga, oilangizga qilib bergan pulingiz ehson sifatida o'tar ekanda. Bu eng zo'r qilingan ehson shu bo'ladi. Bahor chog'i so'lim kecha, hijronlarga to'lib kecha. Ko'z o'ngimda xumor ko'zlaring. Shunchaki ko'rgim keldi seni shunchaki. Garchi sevging yolg'on bo'lsa hamki, yana ko'rgim keldi shunchaki. Birga o'tgan ko'chalardan o'tib boryapman, sog'inchlarim jim ichim. Bahor chog'i so'lim kecha, hijronlarga to'lib kecha. Ko'z o'ngimda xumor ko'zlaring. Shunchaki ko'rgim keldi seni shunchaki. Garchi sevging yolg'on. Shunchaki ko'rgim keldi seni shunchaki. Garchi sevging yolg'on bo'lsa hamki, yana ko'rgim keldi shunchaki. Birga o'tgan ko'chalardan o'tib boryapman, sog'inchlarim jim ichimga yutib boryapman. Bilmaysan-da meni holim beqarorginam, hijronlarning azobida yonyapman. Shunchaki ko'rgim keldi seni shunchaki. Garchi sevging yolg'on bo'lsa hamki. I love you, I miss you, обов'ян мамой. Baby, куети, ругасям дуар. Я, чувствуешь, айде пак те унену по-дому. Shunchaki ko'rgim keldi seni shunchaki. Shunchaki ko'rgim keldi seni shunchaki. Garchi sevging yolg'on bo'lsa hamki, yana ko'rgim keldi shunchaki. Birga o'tgan ko'chalardan o'tib boryapman, sog'inchlarim jim ichimga yutib boryapman. Bilmaysan-da meni holim